O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 13-chi Qashqadaryo okrug saylov komissiyasi matbuot markazida navbatdagi brifing o'tkazildi. Brifingni 13-chi Qashqadaryo okrug saylov komissiyasi matbuot markazi rahbari Jahongir Tuchiyev olib bordi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 13-chi Qashqadaryo okrug saylov komissiyasi raisi Isoq Ahmedov yig'ilganlarni bajarilayotgan ishlar bilan tanishtirib o'tdi. Bo'lajak saylovni siyosiy, huquqiy va tashkiliy jihatdan yuqori saviyada o'tkazish maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovni o'tkazish bo'yicha kalendar rejasiga muvofiq tizimli ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidladi. Joriy yilning 24-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovining milliy qonunchiligimiz talablariga muvofiq ravishda ochiqlik va oshkoralik tamoyillari asosida tashkil etilishi uchun tayyorgarlik ko'rilayotganligini ta'kidladi. Okrug hududida saylov uchastkalarida tayyorgarlik ko'rish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar xususida atroflicha ma'lumot berdi. Qashqadaryo viloyat hududida tuzilgan 1001 saylov uchastkasi komissiyalari tarkibiga 14613 kişi jalb etilgan. Komissiyalar a'zolari tarkibi mutaxassisligi bo'yicha tahlil etilganda, pedagoglar 7705 nafar, shifokorlar 971 nafar, iqtisodchilar 720 nafar, huquqshunoslar 240 nafar, muhandislar 665 nafar, jurnalistlar 30 nafar va 4282 nafar kasb egalari ekanligini ko'rish mumkin. Komissiya a'zolarining 8599 nafari yoki qariyb 59% avvalgi saylovlarda komissiyalar tarkibida bo'lgan, ya'ni saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish orasida ish tajribasiga ega bo'lgan fuqarolardir. Brifingda Qashqadaryo viloyati ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalistlar va blogerlar ishtirok etishdi.